Qizlarjonlar, супер-мупер скидка miz yana davom etadi. Ikkinchi safar yana повтор kirib keldi. Уже sovuq ham boshlanyapti. Баллон kurtkalarimizni yana kiyib borsanglar bo'ladi. Bu safar mana shunaqa тигровый modellarda kirib kelgan, har xil brendlarniki. Mana bunisini qaranglar, qanaqa asal. Narxini скидка qilib 99 ming qildik. Bizni havo oshsa, havo sovuq bo'lsa, narxini ko'taramiz deb скидка qilmaymiz. Bilasizlar, har doim bir xil narxda 99 mingga mana shu баллонка larimizni chiqarib qo'yganmiz. Ko'rsanglar bo'ladi, toshli modellarda olib kirib qo'yganmiz. Mana bu esa brendlari bor, mana Alo brendlarniki va cho'nchaklari bor, ko'rsanglar bo'ladi. O'zim ustimga eng модный sini kiyib oldim. Bu yerda ham однотоновый, xohlovchilar uchun однотоновый modellardan ham olib kirib qo'yganmiz. Har xil brendlarniki, Alo deysizlar, Polo deysizlar, mana har xillarini olib kirganmiz. Vau, mana бежевый ni sal ochiqroq rangi, bu ham вообще asal, qizlar. Коричневый sini qaranglar endi. Vau, mana buni qaranglar, bu ham Miu Miu ekan. Xullas, har xillardan o'ziga yoqqan modelda olib ketsanglar bo'ladi. Narxlari 99 ming so'm. Xohlasanglar, 13 ta viloyat bo'yicha доставка xizmatlarimiz mavjud.